Men dünyanı nima qildim? O'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxt Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam deymi? Topilgan koshonam deymi? O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, vatanim. Shodon kunim gulotgan sen, chechak otgan izimga. Nolon kunim yupotgan sen, yuzing bosib yuzimga. Singlim deymi, onam deymi, hamdardu hamxonam deymi, oftobdan ham o'zing mehri, ilig'imsan, vatanim. Sen mashrabsan xalqqa tumor, balqda dorga osilgan. Navoiysan shoh yonida, faqirni duo qilgan. Yassaviysan meniki deb, ko'ringan davo qilgan. Ming bir yog'i ochilmagan, qo'rg'imsan, vatanim. Sen xo'jansan. Chingizlarga darvozasini ochmagan. Temur Malik orqasidan Sirdaryoga sakragan. Muqannasan qorachig'i olovlarga sachragan. Chiroqlarni ko'rgan cho'pon, cho'lug'imsan, vatanim. Kim Qashqarni qildi makon? Kim Enasoy tomonda? Jaloliddin Kurdistonda, Boburiy Hindistonda. Bu qanday yuz qaroliq deb yotarlar zimistonda. Tarqab ketgan 96 urug'imsan, vatanim. O'g'lim desang osmonlarga murod bo'lib uchgayman. Chambil yurtda alpomishga navkar bo'lib tushgayman. Badal kuchdan pana qilib ulug'begiy qushgayman. G'ichir-g'ichir chimdagi so'lug'imsan, vatanim. O'tgan kuning o'tgan kundir. O'z boshingga yetgan kun. Qodiringni bergan zamin, qodiringni sotgan kun. Qo'lin bog'lab, dilin dog'lab yetaklashib ketgan kun, voh bolam deb aytolmagan dudug'imsan, vatanim. Yoningda qon yig'lagan bir shoiringga qarab qo'y. Gar Qo'qonga yo'ling tussa, deddomlarni so'rab qo'y. Hech bo'lmasa Usmon hokim keltirmoqqa yarab qo'y. Olislarda qurib qolgan qudug'imsan, vatanim. Sen shohlari osmonlarga tegib turgan chinorim. Ota desam o'g'lim deb bosh egib turgan chinorim. Qo'ynimdagi iftixorim, bo'ynimdagi tumorim. O'zing mening ulug'lardan ulug'imsan, vatanim.